Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarga Sankt-Peterburg, Toshkent hamda Moskva-Toshkent yo'nalishlarida qatnaydigan avtobus va mikroavtobus xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulaydir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi nomerlardan olishingiz mumkin. Xullas, gapni nimadan boshlashga ham hayronman. Hammasi o'qishga kira olmay, uyda o'tirganimdan boshlandi. Ota-onam ishda, akam Rossiyaga ishlagani ketgan. Kun bo'yi uyda yolg'iz o'tirardim. Bir kun o'rtog'im turmushga chiqayotganini aytib, ishlatayotgan nomerini menga berib ketdi. O'sha nomerdan Telegram ochdim. Tanishlar orttirdim. Vaqt o'tgan sari Telegramga bog'lanib, chiqib keta olmay qoldim. Yursam ham, tursam ham shunga bir kirib chiqib ketaman. Xullas hayotimni bir qismiga aylandi, qoldim. Kunlarning birida Krasavchik nomli bir boladan salom degan SMS keldi. Kimsiz desam, menga nomer bergan o'rtog'imni tanishi ekanligini aytdi. Ha, u qiz erga tegib ketdi desam, meni kutmabdi-da deb xafa bo'ldi. U shunaqa samimiy gapirdiki, munosabatlaringiz qanaqa edi deb qiziqib so'radim. Xullas, yaqindan tanishdik. Ismimni ham, uyimni ham boshqa aytdim. U ham o'zini Bobur deb tanishtirdi. Shu bilan har kuni uzoq suhbat quradigan bo'ldik. Kechalar ham, kunduzlari ham faqat Bobur akam bilan gaplashardik. Bir kun menga sevgi izhor qilib uylanishini aytdi. Rasm jo'natishimni so'radi. Men oldin bir-birimizni yaxshi bilib olaylik deb rasmimni jo'natmadim. U hozir Rossiya shahridaligini tez orada kelishini aytib, menga juda katta va'dalar berdi. Munosabatimiz shu qadar chuqurlashib ketgandiki, hamma mavzuda ochiq-oydin suhbat quradigan bo'ldik. Meni tanimaydi-ku deb hamma narsani bemalol gapiraverdim. U ham shunday edi. Bir kuni uyga qaytayotganini, bilet olganini aytdi. Juda sevindim. Rosti. Kelganidan keyin uchrashishga kelishdik. Singlisiga va menga bir xil uzuk olibdi. Rasmini jo'natdi. Borganimda sovchilar bilan birga shuni yuboraman. Bittasi esa Erkatoy singlimga dedi. Shunday sevindimki, telbalarcha sevib qolgan edim. Xullas, Bobur akam keladigan kun keldi. O'zimcha bir nimalarni o'ylab xursand edim. Samolyotga o'tirishidan oldin sevgilim, tez fursatlarda yoningda bo'laman deb yozdi. Sizni intizorlik bilan kutaman. Sizni jondan ortiq sevaman deb yozdim men ham. Kechga yaqin uyda oilaviy ovqatlanib o'tirsak, bizga syurpriz qilib akam kirib keldi Rossiyadan. Ota-onamga sovg'a bo'lsin deb aytmabdi kelayotganini. Rosa suyunib kutib oldik. Bizga olgan sovg'alarni birma-bir berar ekan, menga uzuk olganini aytib, uzukni ko'rsatgandi. Bobur akamga olgan uzuk bilan bir xil. Hamma joyimni sovuq ter bosib ketdi. Akam sekin pichirlab, yana bitta olganman. Unisi kelinoyinga tez orada tanishtirib qo'yaman deganda esa hammasiga tushunib yetdim. Shu darajada karaxt edimki, so'z ojiz. Xonamga kirib, telegramni o'chirib, nomerimni sindirib tashlab yubordim. Ertasiga akam shu qadar bejoy ediki, tinmay telefonga qarardi, kutardi. Akamni ko'ziga qaray olmasdim. Axir qancha mavzularda gaplashgan edik. Oradan bir hafta o'tdi. Akam juda mayus bo'lib qoldi. Kayfiyati yo'q. Hech nima demadi. Vijdonim qiynalib ketdi. Ko'rganim sari. Uydagilar uylaymiz desa, uchrashuvga chiqmayaptilar hozir. Juda qiyin ahvoldalar. Ezilib ketdim men ham. Qizlarjon, tanimasdan bilmasdan menga o'xshab, bunday ahmoqlik qilmanglar. Telefon ekrani ortidan kim ekanligini aniqlab bo'lmas ekan. Bu mening yuragimga yashirgan dardlarim edi. Endi esa bu dardlarni umrimni oxirigacha yashirishga majburman.